oxirgi 2 yilda davlat boshqaruv tizimidagi bo'lgan juda katta islohotning biri shuydiki, davlatga biza yangicha zamonaviy fikrlaydigan, masalan o'sha chetda o'qib kelgan yoki bo'lishini biladigan bemalol xalqaro tashkilotda ishlay oladigan yoki xususiy sektorda ham bemalol ishlay oladigan odamlarni ham raqobatbardosh oylik berib davlatga olib kelish imkoniyatimiz yaratilgan. Masalan, 2016 yilgacha buyog'ini qaraydigan bo'lsangiz, har doim davlat oyligi juda past bo'lib kelgan. Xususiy sektor bilan yoki masalan mana xalqaro tashkilotlar bilan hech qanaqa raqobat bo'lmagan. Men o'zim ham o'shanda majbur bo'lganman, nechidir yil o'sha Birlashgan Millatlar tashkilotining bu yerda vakolatxonasida ishlaganman, chunki davlatda oyligiga oilani boqib bo'lmas edi. Tan olib aytish kerak, oyligiga oilani boqib bo'lmas edi, shunga majbur bo'lganman. Men ham ancha yil bu yerda Birlashgan Millatlar tashkilotining vakolatxonasida bilan loyihada ishlaganman, loyiha rahbari bo'lganman. Bugun shu vakolatxona o'zida ishlaganman, 10 yashil pasportim bo'lgan mani. Bemalol Amerikaga ham istalgan joyga vizasi kirib ketadi, ya'ni viza olgan alohida olib kirsangiz. Lekin mana oxirgi 3 yilda juda katta yutug'imiz shu yil. Juda katta yutug'imiz shu yildiki, raqobatbardosh, ya'ni xalqaro tashkilotga bemalol kirib ishlay oladigan odamni ham o'shandan qolishmaydigan oylik berib jalb qilishgan. Hozir mana mana krizis bo'lib, unaqa rag'batlantirish imkoniyati cheklangandan keyin albatta mana mana shu imkoniyatlar cheklandi. Buni endi bu ham mana ijtimoiy tarmoqlarda iqtisod bo'yicha muhokama qiladigan blogerlarimizni ham anchagina yetishibdi. Qaysidir MVF takliflari bo'yicha boshqa. Endi o'ziga yarasha qiyinchilik bo'ladi. Lekin haligi aytgan gap elga kelgan to'y. Elga kelgan to'y hammamizni birga hozir inqiroz davrida hamma birlashadigan davrda. Inqiroz davrida hamma birlashadigan davr, shuning uchun hammamiz birlashib qanaqadir qiyinchiliklarni birgalikda yengib o'tishimiz kerak. Shuning uchun baribir kamayadi. Bizning sohada ham oylik kamayadi. Boshqa istalgan davlat boshqaruvi tashkilotida ham mana oxirgi paytlarda mana anaqada ham rosa to'polon bo'lib, qaysidir vazirlik bizda boshqarma boshliqlari muncha million oladi, muncha million oladi deganda darrov uni ham to'polon bo'lib boshqa. U ham nimaga mana bir tomondan korrupsiya deyapmiz. O'zbekiston mana xalqaro o'sha korrupsiya reytingida eng past davlat bo'lmiz. Shu korrupsiya bo'lmasligi uchun yaxshi odam olib kelish uchun unga sharoit bo'lish kerak. Chunki o'sha boshqarma boshlig'i deymizmi, vazir o'rinbosarimi, vazirmi, boshqami, bular juda katta vakolati bor insonlar. O'ziga unga yashashiga sharoit bermasa xuddi sovet davrida anekdot bo'lardi-yu, skladni boshlig'iga oylik ham beradimi degan. Bunaqa bo'lish kerak emas-da. Baribir sharoitini qilib buyog'ini qilishimiz kerak. Endi bu umumiy administrativ islohotlarni, ma'muriy islohotni tagida shu prezidentimiz aynan shu oyliklarni oxirgi 3 yilda oshirishga va shunga sharoit yaratib berganlarning tagidagi maqsad ham shu korrupsiyani oldini olish bo'yicha qilinayotgan ishdir. Buyog'im xudo xohlasa imkoniyati bo'lib qolar shu narsani joyiga qo'yishga.